bugungi sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimiz dupliks kvartira shahar markazida Yakka saroy tumani koxunur ko'chasida joylashgan orientir MVD korzinkadan kirganda ikkinchi va uchinchi qavatda kvartiramiz 80 kvadratdan har bir qavati kiravurish vhodnoy eshigimiz bu yerda mana damfonlar qo'yilgan bu yerda yana служба безопасности ham qo'yilgan ya'ni, yani signalизацияda turadi kvartiramiz kirishi bilan o'ng qo'limizda гардеробный всtроенный shkafi qilingan va chap qo'limizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan oshxonamizni yani, ko'rib ko'rayotganinglardek bemalol ovqat tayyorlab shundoq yonida ovqatlanib o'tiradigan joy bor va bu yoqdan ikkinchi qavatimizga chiqadigan yo'li ya'ni sakson kvadrat ikkinchi qavatimiz tepa qavatimiz bo'lsa yana sakson kvadrat общий bir yuz oltmish kvadratli kvartiramiz bo'lyapti keyin bu kvartiramizni agar xohlasanglar bo'lib bo'lib xohlasanglar to'liq xarid qilsanglar bo'ladi bu ko'ringan ko'rsatgan xonamiz bitta zal keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta bolalar uchun spalniй qilingan bu xonamiz bo'lsa bitta katta спаlьныйmiz pastki 3 ta xona tepadagi qavatimizda bo'lsa 2 ta xona u yoqda sal xonalar e, periplanirovka qilingan hozir ularni xonani ham ko'rsatib o'taman sizlarga keyin e, bu yoqda razdelniy санузел joylashgan bu yerda vannasi keyin shundoq yonida bo'lsa санузел joylashgan bu yoqda. hozir endi mana sizlarga ikkinchi qavatimizni video obzorini qilib beraman ikkinchi qavatga qavatgachquimiz mana shu yo'lakdan chiqishimiz bilan yana bitta katta zal bu yerda joylashgan zal, butta, bila, bitti, zal butta, və, ə, bu yerda oshxona bilan qo'shib yuborilgani sababli shunaqa bitta katta zal bo'lyapti va bu zalimizni bemalol ikkita zonaga bo'lib yuborsa bo'ladi ya'ni bir yoq tarafini stol stul qilib turib mana mana shu tarafini stol stul zona qilib turib bir yoq tarafini divanni zona qilib bo'ladi keyin o'sha boya aytib o'tganimizdek padezdan kirish tarafi alohida bu kvartiramizniki bu padezdan kirish eshigi yani, keyin kirganimizda bu yerda строны shkaflari qilingan keyin bu yoqda санузел joylashgan санузел o'zini jakuzisi bilan buyerda va спальняй ham bitta mana mana shunaqa katta спальняй qilib yuborilgan ko'rayotganinglardek xullas xohlasanglar bo'lib alohida alohida ya'ni 2 qavat alohida 3 qavat alohida xarid qilsanglar bo'ladi yoki xohlasanglar shu turishida 2 qavatda olsanglar bo'ladi biza bu obyektni reklama qilib berdik joyi egalaridan mana shu telefon nomerlarni yozib qo'yamiz telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot to'g'rasizlar. hammaga rahmat kuninglar xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan real estate botta foydali reklama asosida